Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanlik Umid G'afforov ma'lum vaqt tuman tibbiyot birlashmasining ultratovush apparatida tekshiruv shifokori bo'lib faoliyat yuritgan. Jinoyat ishlari bo'yicha Yakkabog' tuman sudining 2022-yil 5-oktyabrdagi hukmiga asosan jinoyat kodeksining tegishli moddalariga binoan o'z kasbiy vazifasiga mas'uliyatsizlik bilan yondoshganligi sababli 2 yil tibbiyot sohalarida shifokor vazifasida ishlamasligi hamda 4 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlangan. Sudlanuvchining advokati tomonidan kiritilgan shikoyat arizasiga ko'ra, jinoyat ishining G'afforovga oid qismi Qashqadaryo viloyat sudi jinoyat ishlari bo'yicha sudlov hay'ati apellyatsiya instansiyasi tomonidan ko'rib chiqildi. Oilada yagona boquvchi qaramog'ida 3 nafar voyaga yetmagan farzandlar borligi, jinoyatni esa ehtiyotsizlik orqasidan sodir etganligi, jabrlanuvchiga yetkazgan zararlarni to'liq qoplaganligi va marhumning qonuniy vakilining sudlanuvchiga nisbatan da'vosi yo'qligi, sudlanuvchini jamiyatdan ajratmagan holda axloqan tuzatishning imkoni yo'qligini tasdiqlovchi holatlar mavjud emasligi inobatga olindi va sudlanuvchiga nisbatan jinoyat ishlari bo'yicha Yakkabog' tuman sudining hukmi bilan tayinlangan 4 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi ozodlikni cheklash jazosiga almashtirildi va sud zalidan qamoqdan ozod etildi. Uning zimmasiga nazorat qiluvchi organning roziligisiz yashash joyini o'zgartirmaslik va Qashqadaryo viloyati hududidan chiqmaslik kabi qo'shimcha taqiqlar yuklansin. Jazo ijrosini nazorat qilish Yakkabog' tuman ichki ishlar bo'limi probatsiya xizmati zimmasiga yuklatilsin. Sud zalidan oilasi bag'riga qaytgan Umid G'afforov ehtimol bu imkoniyatdan endi to'g'ri xulosa chiqarar. Bu kun Akbar Al-Xudoyberdiyev, Dilshodbek Ro'ziboyev, Qashqadaryo.